kartamga 8 milyon pul tushgan, lekin egasi yo'q. Shunday holat juda ham ko'p takrorlanyapti. Shogirdlarimiz orasida ham, bir shogirdimizga bir necha oy oldin 60 million so'm pul tushgan. Pulning aynan kimdan tushganligi, uning kartasi raqami noma'lum. Yaqindagina bo'ldi, bir shogirdimizga 9 million so'm tushdi. Bugun esa yana shunday holat takrorlanyapti, 18 million so'm kartaga pul tushyapti. Lekin egasi yo'q. Allohga ishonmaydigan kishilar bo'lsa, bu pulni jon deb qabul qilib, ehtiyojlar uchun ishlatishlari mumkin, lekin bu sizning haqingiz emas, do'stlar. Shuni inobatga olish kerakki, albatta u birovning haqi va albatta egasi chiqishini kutish kerak. Agar egasi chiqsa, albatta undan so'rash kerak ma'lumotlarni, pul qachon sizga tushgan, qaysi kartangizga tushgan, barcha ma'lumotlarni to'g'ri keltirib bera olsa, istoriyalarni ko'rsatib bera olsa, siz albatta u pulni orqasiga, ya'ni egasiga qaytarishingiz kerak. Lekin agar pulning egasi uzoq vaqt chiqmasa, siz u pulni, misol uchun, masjidga yoki kambag'allarga ehson qilib yuborishingiz mumkin. Lekin ehson qilganingizdan keyin egasi chiqsa, albatta uni egasiga qaytarishingiz kerak. Egasi chiqmasa, siz qilgan ehsonning savobi pulning egasiga boradi. Ehson qilganingizdan keyin agar egasiga o'sha pulni to'lab bersangiz, savob o'zingizga boradi.